Nafas olmayapti. O'ldirib qo'yding. Endi ketasan. Nimaga man ketaman? San ham man bilan ketasan. Qayerga ketaman? Qamoqga. Nimaga men ketaman? San bizani ichirding-ku. Og'zingdan quydimmi? Ha, quyding. Men bilan qamalasan. Qamalmayman hech qachon. Qamalasan. Nima muncha qorong'i bo'ldilar? To'sh aylanamiz ozgina. Qayerda aylanasiz? Hech narsa ko'rinmayapti-yu. O'zi menga shu kerak-yu. Nima deysiz? Cho'qa cho'qa aylanamiz. Tush. Bitta yo'li bor. Buni shu yerga ko'mib ketamiz. Qanaqa qilib? O'rtog'imiz-ku. Ikkalamiz qamalib ketishimizni xohlaysanmi? Xullas, Sanjar bizlar bilan bo'lmadi. Bugun Sanjarni ko'rdingmi? Mana yotibdi-ku. Oy, ko'rmadim deb ayt. Kimmi? Sanjarni. Qani? Mana anta chayla bor ekan. Ketmonni lapatka olib kel. Mani holim yo'q, Sanjar chiqib kelsin. Farqi Oy, bor, chiqib kel. Chiqib kelaman. Qo'lingni ber, o'tkazib qo'yaman. Qayerga ketyapmiz o'zi? Bitta chiroyli joy bor, ko'rsataman. Qoching, o'zim o'taman. Ishla. Kichkina.